Bolalarda raxit kasalligi. Raxit bu asosan go'daklar va yosh bolalar kasalligi bo'lib, kasallik davomida suyak to'qimasi va tishlar hosil bo'lish jarayoni buziladi. Shuningdek, suyak mineralizatsiyasi yetishmovchiligi rivojlanadi. Ko'pchilik odamlar raxitda faqat D vitamini yetishmovchiligi deb hisoblashadi. Aslida bu jarayonda kalsiy va fosfor almashinuvi ham buziladi. Etiologiyasi: bolaning yetarli quyosh nurida bo'lmasligi, D vitamini oziq-ovqatlar orqali yetarli darajada tushmasligi, perinatal omillar, malabsorpsiya sindromlari, buyrak va jigarning surunkali kasalliklari, yatragin omillar, ekologik omillar, D vitamini almashinuvining irsiy buzilishlari, moddalar almashinuvining irsiy buzilishlari sabab bo'lishi mumkin. D vitamini metabolizmiga to'xtalsak, D vitamini oziq moddalar bilan birgalikda qabul qilinadi va terida quyosh nuri ta'sirida sintezlanadi. Bu kalsifero D3 passivroq formasi, keyinchalik ular jigarda metabolizmga uchrab oksikalsiferolga aylanadi va keyinchalik buyraklarda deoksikalsiferolga, ya'ni aktiv formaga aylanadi. D vitaminining organizmdagi funksiyalariga to'xtalsak, ingichka kalsiy so'rilishini kuchaytiradi, suyaklarni mineralizatsiya jarayonini kuchaytiradi, osteokalsin sintezini kuchaytiradi, buyrak kanalchalarida kalsiy va fosfor qayta so'rilishini oshiradi, mushak reseptorlari bilan bog'lanib, kalsiyni mushaklarga kirishini kuchaytiradi, immunomodulyator va proliferativ ta'siriga ega. D vitamini normal ko'rsatkichlari normada 30 nanogram taqsim millilitrdan yuqori bo'ladi. Yetishmovchilikda 20-30, tanqislik 20 dan past bo'lsa va 10 dan past bo'lsa og'ir tanqislik hisoblanadi. Raxit klassifikatsiyasiga kelsak, kechish davriga ko'ra boshlang'ich, avj oluvchi, rekonvalessensiya, qoldiq asoratlar davri, og'irlik darajasiga ko'ra birinchi daraja yengil, ikkinchi daraja o'rta og'ir, uchinchi daraja og'ir va kechishiga ko'ra o'tkir osti va qaytalanuvchi turlarga bo'linadi. Kasallik klinikasi: boshlang'ich davr dastlabki belgilari ko'pincha bola hayotining 2-3 oyligida namoyon bo'ladi. Chala tug'ilgan bolalarda 1 oylikdan boshlab paydo bo'lishi mumkin. Bolaning xulqi o'zgaradi, bezovta, qo'zg'aluvchan bo'ladi. Baland tovush va yorug'likka seskanib javob qaytaradi. Uyqusi bezovta va yuzaki bo'ladi. Bola ko'p terlaydi. Ayniqsa uxlaganda, emganda, yig'laganda. Avj olgan davr: bu davrda ko'pincha bola yoshining birinchi yarmi oxirlariga to'g'ri kelib, ancha sezilarli vegetativ hamda asab muskul o'zgarishlari bilan kechadi. Raxitga xos asosiy o'zgarishlar suyak sistemasida kuzatiladi. Skeletda, ayniqsa suyak o'sish zonalarida sezilarli o'zgarishlar paydo bo'ladi. Osteomalatsiya jarayoni kuchayib, ensa suyagi pallasining yumshashi va shu sohaning yassilanishi kuzatiladi. Peshona va tepa suyaklarning bo'rtib chiqishi boshning kvadrat shaklga kirishiga olib keladi. Katta liqildoqning va tishlarni yorib chiqish muddatlari kechishadi. Ko'krak qafasida deformatsiyalar kuzatiladi. Etik to's ko'kragi, Garrison egatlari, tos chanog'ida va oyoq suyaklarida obrazna va X-obrazna simon deformatsiyalar kuzatiladi. Umurtqa pog'onasidagi o'zgarishlar kuzatiladi. Og'irlik darajalari yengil birinchi darajada raxitning boshlanish davriga to'g'ri keladi. Ikkinchi o'rta og'ir suyak sistemasi va ichki a'zolar tomonidan bo'ladigan o'zgarishlar kuchsiz namoyon bo'ladi. Uchinchi og'ir darajada suyak sistemasidagi o'zgarishlar yaqqol namoyon bo'lib, ichki a'zolar va asab sistemasining og'ir zararlanishi, bolaning jismoniy va psixik rivojlanishining orqada qolishi kuzatiladi. Kechishi: o'tkir kechishi ko'proq bola hayotining birinchi yarmida kuzatiladi. Osteomalatsiya belgilari va nevrologik simptomlar ustunlik qiladi. O'tkir osti bola hayotining ikkinchi yarmida kuzatiladi.
osteotsit giperplaziya belgilari ustunlik qiladi. Qaytalanuvchi to'lqinsimon sog'ayish va qaytalanish davrlarining almashinib turishi bilan kechadi. Ayniqsa o'ri va tez kasallanib turuvchi bolalarda noto'g'ri ovqatlanish holatlarida tez namoyon bo'ladi. Tuzalish davri. Bu davrda bemorning umumiy ahvoli asta-sekin yaxshilanadi, raxitning simptomlari kamaya borib, butunlay yo'qoladi. Statik faoliyatning tiklanishi bilan birgalikda vegetativ va nevrologik o'zgarishlarning ham barham topishi boshlanadi. Diagnostikasi. Raxitning asosiy diagnostik mezonlari kasallikning klinik manzarasiga e'tibor beriladi, bioximik o'zgarishlarni tekshiriladi, rentgenologik tekshiruvlar natijalariga asosan o'rnatiladi. Davolash. Raxitni davolash kompleks tarzda o'tkaziladi va bunda bola yoshiga mos holda ovqatlantirish hamda sanitariya-gigiyena rejimini tashkil etish, D gipovitaminozga sabab bo'lgan omillarni bartaraf qilish bilan birgalikda D vitamini qo'llaniladi. D vitaminini qo'llash og'irlik darajasiga qarab belgilanadi. Birinchi darajada 1,5 ming ta'sir birlik 1,5 oygacha beriladi. Ikkinchi darajasida 1,5 ming 2 ming ta'sir birlik kunlik doza 2 oygacha belgilanadi va uchinchi og'ir darajasida 3000 ta'sir birlikgacha kunlik dozasi 2 oygacha belgilanadi. Profilaktikasida kasallikni oldini olish profilaktika chora-tadbirlarida bolani tug'ilgungacha bo'lgan vaqtga tarbiyalash, ya'ni onadagi o'zgarishlar, onadagi ovqatlanishlarni to'g'rilash va tug'ilgandan keyingi postnatal davrlarni o'z ichiga